Santexniklar yig'lasa ko'zidan qanaqa yosh oqadi bilasizmi? Qanaqa yosh oqadi? Bittasidan issiq, bittasi sovuq. Bahor yakunlanyapti, yoz kelyapti. Bahorda eng mashhur bayramlardan bittasi Navruz. Yana bittasi 8-chi mart. 8-chi mart. Kim orzu qilib kutadi shu bayramni? Ayollar, gul sotuvchilar. Rusçasiga good morning. Rusçasiga dobre utro. Dobre utro. O'zbekchasiga xayrli kun. Kalla pishdimi? Eshitdi. Uni gapini unga, bunikini unga, har xil gaplar tarqatib, ha? Har xil buni gapini olib, bundan jitcha, bundan jitcha olib, boshqasiga boshqacha qilib gapirib, ishini bitirib yuradigan bola. Ilmiy tilda nima deydilar? Fan tilida. O'qigansiz? Institutda. Universitetda. Universitet. Nima deydilar? Bunaqa narsa o'tmagan bizda. Bilmayman, nima deydilar? Starista. Tasavvur qiling, bitta vannada suv to'la. Bitta vannadagi suv necha kosa chiqadi? Taxminan. Chiqsa kerak bir 200 kosa, 300 kosa. Agar vannada keladigan kosa bo'lsa, bir kosa chiqadi. Hozir telefonlarda o'yinlar ko'payib ketdi. Bir kun uyimizga qaynam mehmon keldi. O'lib telefonimga birorta o'yin tashab bering. Kiyovlar qaynani sevadi. O'yin tashab berdim. Qanaqa? Siniki. Vertikal holatda turgan muz ruschasiga nima deydilar? Bugun muz haqida gaplashamiz shekilli. Vertikal holatda turgan muz sumalak deydi bizda. Osilib turgan muz bilmadim shuncha nima. Vertikal holatdagi muz vertolyot bo'ladi. Vermishel bor-ku? Vermishel. Şu Özbekçesi gelme bulan. Lağma. Mermeşel bulan. Tasavvur qiling, simyog'ochda to'tta kuş turibdi. To'tta musucha masalan. Ha? Bittasini miltiqni mo'ljallab otdingiz. Aninga tegdi o'q, bittasiga tegdi o'q. Simda nechta qush qoladi? Qolmaydi. Nimaga qolmaydi? Chunki o'qni ovoziga qolganlari ham uchib ketadi. 3 ta qush qoladi. Mana qolgan qushlarning qulog'i og'ir bo'lak. Miltiq ovozini eshitmaydi. Turaveradi alil ustida qarab. Sheriga qaraydi. Shiq tushgandan keyin. Quyonni bilasiz? Shu endi quyon kasal bo'lib, masalan, tish to'kilib ketdi. Chi yo'q quyon nima qiladi? Nima qiladi? Sabzini qirg'ichdan o'tkazib yerak. Qattamalar qaraladi. O'z qo'lingiz bilan tayyorlagan muz bor-ku, nima deyiladi? O'zingiz muz tayyorlasiz, ruschasiga nima deyiladi? Qor bavomimiz. Ruschasiga. O'zingiz sama, sama. Samolyot bo'ladi. Tasavvur qilib ko'rasiz, mana dasturxon ustida o'tiribmiz, chiroyli dasturxon. Olma yeyotdingiz. Buni qarasiz, ichidan qurt chiqib qoldi. Bo'ladi-ku, to'g'rimi? Shundan ham bir dahshatliroq holat bormi? Bor, chiz chiqib qolishi mumkin. Yo'q. Tasavvur qiling, olmani tishlab yeyotdingiz, ichidan qurtni yarmi ko'rinib turgan bo'lsa. Hayot yo'qini aytib beraman. Men endi qishloqda o'sib, qishloqda katta bo'lganman. Biz tomonlarda xullas anaqa silos degan narsa bor. Poyani o'raladi, maydalab turib, bosib, klyonka olib ustidan turpoq bosiladi, 5-6 oy turadi. Keyin ochib qishda mol yedirasiz. Ulas ukami 12-12 telefoni bo'lardi. O'sha silos ustiga oyoqda bosiladi-da, endi chiqib bosayotganda shu telefon tushib qolib, ana endi ishga qolib ketgan endi ulasgan.
Aka yo'qotdim telefonni da, silosda qolib ketdi da, mayli dedik. Oradan 5 oy o'tib hali telefon topildi, qatdandi. Qatdan. Molda oxirida. Ey qizig'ini endi aytaman. Telefonimiz ishlayapti da hali. Zaryadi bor. Zaryad to'la. Maktabda jismoniy tarbiya va mehnat fanlari o'qituvchilari urushib qopdi. Oqibatda mehnat fani o'qituvchisi g'olib chiqibdi. Ano jismoniy tarbiya o'qituvchisi reanimatsiyaga ketibdi. Nimaga? Naqa deb o'ylaysiz? Mehnat urgandirdi uni. Yo, u ham to'g'ri-yu. Endi ano jismoniy tarbiya o'qituvchisi ishlatgan karate usullari o'z yo'liga, mehnat o'qituvchisi ishlatgan bolta, bolg'a ketib o'g'im. O'z yo'liga. Bu yaxshi desam. Chiroqni o'chiruvdingiz, degan ovoz keldi. Nima yo'naldi? Ders qilayotgandir vaqtdan bilan. Boshingizdan o'tgan bo'lishi mumkin. Chiroqni o'chirsiz, degan ovoz kelsa, demak hojatxonada kimdir bor. Elektrosetni ishlaydiganlar bor. Ha. Masalan, svetni o'chirish kerak bo'lsa, nima qilishadi o'chirishdan oldin? Nima qilishadi? Duo qilishadi. Kim nima desa o'ziga qaytsin. Yaxshi. Trotuar degan so'z bor-a, yo'lni cheti bor. Trotuar. Yo'lovchilar, piyodalar yuradi. Shu o'zbekcha so'zligiga ishonasizmi? Ya, trotuar bu qanaqadir lahjasidan bu chet elda o'zbekcha so'z. G'irt o'zbekcha so'z bu. Trotuar? Trotuar, mana. Xo'p. Rossiyada bizni O'zbekistondan ikkita bola ishlagani borgan. Qachondir. Ular shu trotuarda ish qilishayotgan bo'lgan. Ke bittasi aytgan, bo'ldi to'xtat, obet qilib kelaylik degan. Shu payt orqada bitta rus yigit o'tib ketayotgan bo'lgan. Ke haligi bola aytgan, to'xta, obetga chiqib nima qilamiz degan ikkita o'zbek bittasi. Jichcha qoldi, ke shuni qilib beraylik, bir yo'l obetga chiqib ketamiz, tura turar degan. Ke hali rus yigit, trotuar ekanlar, trotuar tayyor mahsulotni ombordan olsam arzonmikin yo dillerdanmi? Tayyor mahsulotni ombordan yo dillerdan? Qaysi biri arzon tushadi? Qaysi biri arzon tushadi? Ombor qoravuldan olsam arzon. Qo'lingizdagi sovun, qo'lingizdagi sovun yerga tushib ketsa, nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Kir sovun bo'ladi. Yaxshilab eshiting. Osh yeyotganingizda qovog'ingiz ishib ketsa, nima bo'lasiz? Nima bo'lishi mumkin? Osh yeyotganingizda qovog'ingiz ishib ketsa, osh qovog'i. Mayli. Tasavvur qiling, qattiq shamol turib, uyingizni shifrini uchirib ketdi. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Uyingizni tomi ketib qoladi. Eshiti. Ko'zingiz osti ko'karadi-yu. U ko'rishni qiyinlashtiradi-da, og'riq bo'ladi. Ha, to'g'rimi? To'g'ri. Bu zararli tomon. Ko'z ko'karishini foydali tomoni nima bilasizmi? Ko'zingiz ko'kardi, og'riydi, ko'rishni qiyinlashtiradi. Bu zarari. Endi foydali tomoni bor, bilasizmi ko'z ko'karish? Bu savolni ham kulib yuborsa bo'laradimi? Nima ekan foydali tomoni? Ko'z foydali tomoni, ko'z ko'karishni foydali tomoni dunyo qarashni kengaytiradi. Sharti ham hozir o'ylab topdi. Eshitdi ikkinchisini. Kiyilik gap bo'lsa yana bor ekan. Ikkinchisini eshitdi. Ginekologlar bor. Ginekologlarda salqin, yaxna ichimligi nima deb nomlanadi? Ginekologlar ichimligi? Salqin, muzdek ichimligi. Nima deb nomlanadi? Ginekola. Qorboboga xat. Hurmatli qorbobo. O'zimga so'ramayman, to'g'risi o'zimga kerak emas, shu o'g'limga esli xushli sohib jamol 50 kilodan oshmagan yana bitta ona bergin.
Oğlum gel. Ne gerek var? İlo, 8 ayağdan kelte yesen ne kadar? 8 ayağdan kelte yesen? İlo, 8 ayağdan kelte yesen ne kadar? Şikayet kılıcım mümkün. Sohbet olur, şikayet kılıcım. Bana 8 kişi talpa kıldı diye yazıyor. Yaşıyam, 40 ayağdan yeme gereken.